Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana bu yerimizda ajoyib mana ixchamgina sauna bor. Ko'p odamga kerak bo'lgan vaqtida izlab yuradilar, topolmaydilar. Men o'zim ham shunday bo'ldim. Masalan, 2 kun izladim, man topolmadim. Keyin kichkinagina ixchamgina basseyni bor, законный. Mana suvlar, душевой kabina, самый главный парной bor, русский парной. Narxini keladigan bo'lsak, besh odamga 200 000 so'm. Agar olti jo'ra bo'lib keladigan bo'lsalar, 30 000 so'mdan davo bo'ladi. Условия lari yomon emas, ikki uch odam bo'lib kelsanglar bo'ladi. Nomerlarni pastga yozib qoldiraman. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat etaverasizlar. Zo'r, yomon emas. Buning ham borini shukur etib yuraveramiz.